Assalomu alaykum. Bo'z, qisir sigirlar tortishni boshlaymiz. Подписка dan bosing, laykdan uring, qo'llab-quvvatlang. Kommentariyaga yozib, kamtugilarni to'g'irlashga harakat qilamiz. Sizlar yozib yuborsalaring. Telefonimni yozib beraman. Boyagi qancha deyapsiz? Assalomu alaykum. 110 deyapman. 110 deb o'tadi ekan. 110 000 deb o'tadi ekan. Qanchanchi bolasi? Bir emi tuvat жаңа. Jon ekan. Birinchi bolasi ekan. Mana Qarmayveradi. So'ng ekan. Qo'lda qarmab yurgan. Qo'lmi hunajin ekan. So'ng ekan. Qanchaga berib edingiz, aka? 104 ga berdi. 104 ga berib beribdir akam. Kimga kerak bo'lsa, bunaqa связь ga chiqaverasizlar. Nomerlarni aytib qo'ying, aka. O'zi ham. Sotiblar qolsin. Sotiblar qolsin. Nomerlar baylanish. 773. 0773. 32 90 45. 32 92. 90 90 45. 45. Baylanishga chiqaverasizlar. Sotilmay qolsa, akamda shu hunajin bor ekan. Aka, qancha bo'ldi? 137. Qancha yil bo'g'oz? Qancha yil bo'g'oz ekan, aka? 7 aylık bu. 7 oylik bo'g'oz ekan. Rahmat, aka. Ya. Aka, qancha so'rayapsiz? 25. Sen 6. 7. ol sıradasın. Qancha so'rayapsiz, aka? 25. Yo'q, o'zi siz. 35 dedim. 135 deb o'tadi ekan ekan. 25 4 7 odam so'rayotadi ekan. Berib aytadi. Aka, siznikichi? Assalomu alaykum. 150. 150. Qancha yil bo'g'oz, aka? Tuvayin deb qolibdir. Sigir qancha ekan, aka? Assalomu alaykum. 150 aka. 150. Qancha yil bo'g'oz, aka? 8 aylık. Bozor qancha so'radi, aka? 140 ming so'rabdir. 8 oylik bo'g'oz ekan. Emchaklari ham so'm ekan mana. So'ringiz bersin, aka. Assalomu alaykum. Qaysi bog' bo'ldi, aka? Qancha bo'ldi? 22. Qanchaga berib aytasiz, aka? 22. 22 berib. O'zi qancha so'radingiz? 140 ming so'radi. Assalomu alaykum. Yoz tortamiz, aka, mana oxiriga yetkazaylik. 122. Qancha? Men aytib. Nechi pul deyapsiz, aka? 110 deyapman. 110 deyapsiz. Nechi pulga bermadingiz, aka? 90 ga berdim. 90 ga bermabdi. Necha oylik bo'g'oz, aka? 7 oylik bo'g'oz ekan. Emchaklar. Yo'q ekan. 4 litr suti bor ekan. Ko'raverasizlar. 7 oylik, 7 oylik bo'g'oz ekan. Puli arzon ekan. Yo'q, puli arzon, shoshilishman. Og'aynim o'tib qolibdi, hozir yurtbay. Ketdi. O'ting, aka. Aka, sigir qancha deb o'tasiz? Assalomu alaykum. 130. Qancha so'rashdi, aka? 17 sıra. O kechirasiz. 117 so'rashibdir. Qanchalik bo'g'oz, aka? 7 aylık bu. 7 oylik bo'g'oz ekan. So'ng sigir ekan. Tug'anlar. Tug'anlar, bu yoqda 4 mol bor ekan. Assalomu alaykum. Qancha so'rayapsiz, aka? 160. Qanchalik bo'g'oz, aka? Qanchalik bu? Bu tuvat ekan. So'ni 160. Bozor so'rashdi, aka. Ertaga 42 ga berib beribdir. Siznikichi, aka? 130 ming. Qancha so'rashdi, aka? Bozor. 22 so'rashibdir. 8 aylık. 8 oylik. Ikkinchi bolasi ekan, aka. Birinchi bolasi unajin ekan. Unajin ekan. Vay jip var mı? Mına emcheklari. Oy. Kichkina unajin. Unajin shunday bo'ladi. Мына гумажым. Көрө бересиздер муну малды. Сонун мажын экен. Канча экен? 125 кам бар. 125 110 кам бар. Мынасы 110 кам. 110 кам бар экен. Балдар уже тийип турат дейт. Канчадан бербедиңиз, ака? Мынаны 13ке, наркын 100ге берген. Мынаны 113ке, мынаны 100ге бериптир. Байланыш номерлер, ака? Буларны бир тартып коем. Байланыш номерлер. 79 менен. 79 менен. 17 08 80. 07 18 17 17 08 80. 08 80 ha? Байланышып xudo xohlasa. Sotilmay qolsa, birinchi qaringa bo'g'iz ekan ikki teң. Assalomu alaykum. Qaysi bog' bo'lyapti aka? Bog' yo'q ekan bu yerda. Bo'lgan yerga borgin. Bo'l. Адамдар har xil bo'ladi. Biri ruxsat beradi, biri ruxsat bermaydi, o'sha siyaqli. Ruxsat berganlarni olaveramiz sekin. Berasizmi? Qaysi bog' bo'ldi, aka? Aka, qaysi bog' bo'ldi? No. Qancha bo'ldi, aka? 36. 136. Qanchalik bo'ldi, aka? 10-15'inde tuvar. Birinchi balasi? Yo, sizni bundan tortam. Yo'q. Qanchanchi balasi aka? Birinchimi? Birinchi balasi ekan. Ana sizni. Bunisi qancha, aka? 140. Qancha so'rashdi, aka, buni? 130 so'rabdir. Savdomiz bersin, aka. Telefon diyor ama katta. Ova. Aka işte. Aka, qancha so'rayapsiz? Assalomu alaykum. Ha? Qancha so'rayapsiz? 100. 100. Qanchalik bo'ladi, aka? Qisir, qisir. Qisirmi? 100 ming so'rayapsiz ekan. Qanchaga bermedingiz, aka? 70ga berib. 70 ga berib beribdir. Qisir ekan. Savdomiz bersin. Molingiz qancha ekan? Assalomu alaykum. 170 ming. Qancha so'rashdi, aka? 143. 143 so'rabdir. Qanchalik bo'g'iz, aka? 4 oylik bo'g'iz, kech kelgan. 4 oylik bo'g'iz ekan. Qancha ketdi? Aka, sigir qancha ekan? Assalomu alaykum. 130. Qancha so'rashdi, aka? 110 so'rashibdir. Qanchasi bolasi, aka? İkinci o'xshaydi. Ikkinchisi ekan. Emchakda. Savdomiz bersin, aka. Aka, qancha oldi? 170. Bolasi 175. Bu yerda bog' bo'ldi. So'raymiz. Qaysi bog' bo'ldi, aka? Bog' bo'ldi? Yo'q, bu yerda. Qancha so'rayapsiz, aka? 16 mana. Туғандар. Qisir. Bo'g'iz sigirlar. Мына, туғандар, мына егесі жоқ. Оны сұратайлық. Bog'ga qancha berasiz, Hosiljon? Оппа. Мынадан қанша, ака? Assalomu alaykum. 80 qancha so'rashdi, aka? 75 ming so'rashibdir. Savdomiz bersin, aka. Qancha sotildi, aka? Salom. Yo'q. To'rpoq ketdi. To'rpoq qancha bo'ldi? 48 500 so'm bo'ldi. 48 ming. Urg'achi. To'rpoq oladi, ha? Ha, bo'ldi, aka. Mol Bayli. Aka, bo'pti. Yo'q, bolg'on totaver bilan po'qo'y. Assalomu alaykum. Qancha so'rayapsiz, aka? 90. 90. Qancha so'rashdi, aka? So'raylik ichi. 90 Bitam deydi. so'ragan yo'q. Ayt. Bugun bozor sust, aka. Alarman oz ekan. Savdomiz bersin aka. Don xabar aka. Qaysi bog'bon aka? O'zgarib ketadi bozor, ha, sher. Borib bozorga borgan. Qaysi bog'bon aka? No. Qancha bo'ldi? Kimisini so'rayapsan, aytsalar. 66. 66. 66 so'rayapti ekan. Xunajon qancha ekan? Assalomu alaykum. Xunajon 63. 63 qancha so'rashdi ekan? 59 ming so'rashdi. Ya Botir aka, ne oldingiz? Assalomu alaykum. Qaysi bog' bo'ldi aka? Qancha bo'ldi aka? Qancha bo'ldi? 80 bo'ldi. 180. Bolasi. O'zi ham. Ha, 80 ming bo'ldi. Balasi bilan ichida balasi bor biroq. Ichida bolasi bor. 80 ming so'rayapti ekan. Bo'z ekan. Lekin 80 ming so'rayapti o'zini. Hey, akaga. Bugun bozor sus, Shashan bozor. Aka qancha bo'ldi? 61. 61. Qancha oldi? 61. 61 ming bo'libdir. Ну, qattiq. 61 oldi ana. Qara qara teri. O'sh. Assalomu alaykum. Unajon qancha ekan? 67 dollar. Qancha so'rashdi bozor aka? 65 dollar. 65 so'rayapti. Bozorda juda yettigan bo'lg'olmasa turgan bo'ldi. Assalomu alaykum. Qaysi bog' bo'lsa aka? Qancha bo'lsa aka? 75 ming bersa. 75 ming. Çok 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 egeç adamlar tortmayın. Berdingmi? 75 ming, bundan 100 kilo 70. chiqmaydi. 75 ming. Bunlar. Sonun ekan. Yer bular. Qancha ekan? Assalomu alaykum. Qancha so'rayapsiz? 70 kam bor. Ikki odam. 70 dan kam bormi? Necha pulga bermadingiz? 67 dan bermabsiz. 64 bersa men Qaysi bog' bo'ldi? Bog' bo'ldi? Ha, bog' bo'ldi. Qancha bo'ldi aka? 96 ming bo'ldi. Erkek. Erkek. Turpoq. Maşallah. Martda biz yashar. Vardı biz yaşar oldu ki. Ishlab turib Ha, Jalaba tuvanlar. 96 mingga berib beribdir ekan. So'm aka. Savdomiz bersin aka. Siznikisi aka. Oldim 59 ming. Ay. 59 mingga olibdir akam. 59 ga olibdir. Xunajin ekan. Qaysi bog' bo'ldi? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Qancha bo'ldi? 57 ming berdi. Siz qancha so'rayapsiz aka? Ikkisini berdi otamda qolmadi. Dag'i kichkina berdi o'tib degansiz. 57 ming. 63,5 bo'ldi bundan. Bundan olsam. 63,5. Aldınız mı bunu? Oy, kechirasiz aka. 63,5 bo'ldi. Savdomiz bersin aka. Bu yerda qo'nishlarim bor ekan. Bayka qancha so'm? Assalomu alaykum. Bu biri öküz, biri Shile. enes. Neyse. Qancha so'rayapsiz aka? Yo'q, berasiz. 250 ming kami var diyor. 250 ming kam bor o'tadi. Ines bo'z baka. Qancha ayliq? Mashallah. Mana so'raysiz. Qancha so'm so'rayapsiz? Assalomu alaykum. Mashallah. Balasi bor o'zi aka? O'zi. O'zi. Qancha so'rashdi bozor aka? Ha? Şuraya aldım Surayel, hazır. aldınız. 14'ke aldım. 114'ke alıp tur akam. Savdoyuz bersin aka. 114'ke alıp tur, 120 ming kam bor deb o'tadi. Qancha so'rab o'tasiz aka? Assalomu alaykum. 230. Bolasi turpoq erkakdir. O'zi bo'g'iz aka. Qancha litr suti bor aka? Hozir 4 litr sut bor ekan mana emchakdori. Cho'ng cho'ng ekan. Mana sigir. Dadil ekan. Turpog'i erkak. So'raymiz bersan aka. Mana olingan, sotilgan sigirlar. To'g'ri, shifrdan chiqsa, 10 bola chiqsa, yurgani bola sotadi.